Buniyat Okitanbayev savol, rabochiy kiyimda namoz o'qisa bo'ladimi? Namoz namoz bo'ladi, lekin makruh deydi ulamolar. Makruh, ya'ni yoqimsiz ish. Buni tashbihini misol qilishgan. Masalan, juda e'tiborli odamni oldiga sizni chaqirishsa, siz e'tiborli odamni oldiga ishchi kiyimda bormaysiz-ku, ish kiyimida. To'g'rimi? Yaxshi kiyimlaringizni kiyasiz. E'tiborli qaraysiz o'zingizga, u yoq bu yoqingizga tarab kirasiz. Nimaga? O'sha odamni oldida go'zal suratda turish uchun. Oddiy bir bandani oldida shunaqa turishga harakat qilasiz. Lekin Allohning huzurida turishingiz kerak. Allohning huzurida turish uchun eng go'zal kiyimni kiyish kerak. Eng go'zal kiyim Abu Hanifa rahimahullohni uch xil kiyimlari bo'lardi. Ko'chaga alohida, namozga alohida, bayramlarga alohida edi. Bayramga alohida kiyim kiyardilar, Eid bayramlariga. Namozga kiyadigan kiyimlari eng chiroyli go'zal kiyim bo'lardi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Xudu zinatakum inda kulli masjid" degan. Eng go'zal kiyimlarni kiyish kerak masjidda, namozda. Eng go'zal kiyimlarni. Namoz namoz bo'ladi-yu makruh deydi ulamolar.